Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Arizonadagi qatliom Obama yurtdoshlaridan sabr toqatli bo'lishni so'ramoqda. Guantanamo qachon yopiladi? Okean ostidagi zaxiralar, qora oltinga talab. Jahonning bu qismidagi siyosiy, ijtimoiy va iqtisodiy manzara. Amerika ovozi televiziyasining Washingtondagi studiyasida Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Qo'shma Shtatlar xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz huzuringizda. Barak Obama xalqqa murojaat qilib, yurtdoshlarini bardam, sabr-toqatli va bag'ri keng bo'lishga hamda kengroq fikrlashga undamoqda. 8-yanvar kuni Meksika bilan chegaradosh Arizona shtatining Tucson shahrida yuz bergan qatliomda 6 kishi halok bo'lgan. Kongress a'zosi demokrat Gabriela Giffords gavjum bir savdo markazida saylovchilar bilan uchrashayotgan paytda bir yosh yigit kelib, olomonni o'qqa tutgan. Bu shaxs dedi tergovchilar, 22 yoshli Jared Lofner. Ishsiz Bezorlikda ayblanib o'qishdan haydalgan, armiyaga olinmagan. Lofner jinoyat joyida hibsga olingan. Qurolini qayta o'qlayotgan paytda bir necha kishi unga tashlanib, politsiyaga yordam bergani aytiladi. Bu fojiadan tegishli saboq olib qaddimizni rostlashimiz, teran fikrlab bir-birimizni asossiz ayblamay, mehr-oqibatli bo'lishimiz kerak dedi prezident Barak Obama. Prezident Obama va uning rafiqasi Michelle Obama Oq uy oldida turib marhumlar xotirasi uchun sukut saqladi. Butun Amerika bo'ylab bayroqlar tushirilgan, odamlar azadi. Kapitoliy AQSh qonunchilik organi Kongress joylashgan azim imorat qarshisida yuzlab xizmatchilar to'planib, yaqinda qayta saylangan demokrat qonunchi Gabriela Giffordsga ezgu tilaklar izhor etdi. Otishmada o'lganlarning oilalariga hamdardlik bildirishdi. Halok bo'lganlardan biri Giffordsning yordamchisi edi. Arizonalik mana bu yigit Antonio Valenzuela Washingtonda ishlar ekan. Tucsonda tug'ilib o'sganman, juda osoyishta maskan deydi u. Nima bo'lganini ko'rib dahshatga tushadi odam. Begunoh insonlarga qarata o'q uzishga uni nima majbur qilgan deb o'ylayapman. Amerikada keyingi yillarda siyosiy bahs-munozara va fikr almashinuvlar keskin salbiy tus olgan. Partiyalar orasidagi tuhmatomuz asossiz gaplar yoshlar miyasini zaharlaydi deydi ayrimlar. Eleanor Holmes Norton Kongress a'zolaridan biri. O'zimizni sal bosib olishimiz, o'ylab gapirishimiz kerak. Gabriela Giffordsni tinglashga kelganlar orasida o'sha kuni 9 yoshli qizaloq ham bo'lgan. Hujumda u ham o'lgan. Jinoyatga yetaklagan sabab nima? Hukumatga qarshi harakatmi, jamiyatga nafrat yoki aqldan ozganlik, balki hammasi. Jarohlarning aytishicha Gabriela Giffords yashab qolishiga umid bor, lekin butunlay tuzalib ketishi qiyin. Qonunchi miyasidan o'q yegan. Gabriela Giffords sog'liqni saqlash tizimini isloh qilish uchun ovoz bergan. Bu loyiha kuchli qarshilikka sabab bo'lgan edi. Giffords xonim buning uchun shu kungacha tajovuzga uchragan 10 qonunchidan biri. Alison Schwartz Kongressga Pensilvaniya shtatidan saylangan. Nafratga to'la xatlar olgan. O'lasan deb ogohlantirishgan. Telefon qilib qo'rqitishdi. Qurol tayyor, seni va sardoshlaringni o'ldirish qiyin emas deb ochiq aytishdi. Politsiyaga xabar berdik. Bizga soqchi berishdi. Kapitoliyda bugun xavfsizlik choralari kuchaytirilgan, yangi tartib qoidalar haqida gap ketmoqda. Lekin qonunchi xalq vakili ekan, u oddiy fuqarolar bilan tez-tez uchrashib turishi, bemalol muloqot qila olishi juda muhim. Xavfsizlik choralari Kongress a'zolarini ommadan uzoqlashtirmasligi kerak. Amerika hayot haqida internetdagi sahifamiz amerikaovozi.com yoki amerikaovozi.org'da ham ko'plab qiziqarli ma'lumotlar topasiz. U yerda immigratsiya va muhojirlar, bu davlatda yashayotgan o'zbeklar haqida ham maqola va lavhalarimiz ko'p. Reportajlarimizni YouTube singari video manbalarda ham tomosha qilishingiz mumkin. Shuningdek, Facebook va Twitter kabi ommabop sahifalarda ham bormiz.